Alaykum bizni aziz, qadrli kuzatuvchilar. Biz mana shuncha kun bo'ptiki, biz 20 ta bo'lsakmi? Yo'q, hazillashmayman. 20 ta bo'lsak, men konkurs qilaman. 20 ta bo'lsak. Yangi guruh ochishi бля. Qayerda taklif qilish? Yo'q. Yangi guruh. Guruh emas, kanal ochmoqchiman. Xabar avtomatik bir oy. Bir oyda xabar o'chadi yo bir kunda. Давай. Guruh nomini Muha Konkurs. Muha Konkurs. Потом Нормально это? Нормально. Bo'ladi. Так, mana bolalar. Bitta a'zo. Yo, men buni channel qilmoqchiman. Qanaqa qilib channel? Qanaqa qilib channel qiladi? Bildirishnoma. Ochiq. Ochiq. Так, guruh turi. Ommaviy guruh. Voy. Bolalar, shuni to'xtab turilib 5 bola biz shunday qilib bo'ldik. Yangi a'zolarni tasdiqlash, kimlar xabar yuborishi mumkin? Yo'q, kontakt himoyalash, kontakt saqlash, cheklash. Yo'q, cheklamaymiz. Nusxa olishni bosamiz. Nima, foydalanuvchilar soni cheklash. Yo'q, havolani nomi ixtiyoriy. Konkurs. Qo'ymaga bo'ldi. Havola yaratish. Mana shuni nusxalab olamiz. Потом bolalar, mana Muha konkurs. To'xtanglar. Ham o'chiramiz. Mana bolalar, 200 mingtagacha a'zolar. Umumiy yozma tarixi ommaviy kanal. Давай, bola, mana shu kanalga o'tamiz. Barkada to'g'ri. Mana shu kanalga o'tamiz, qidiramiz. Mana shunga qo'shilamiz. Qo'shilganimizdan keyin menga plyus qoldirasizlar. Man o'shandan keyin sizlarga nima desam tarqatishim mumkin. Mana shu просто kim hamma plyus qoldiradi, shu tepaga mana bundoq qilib o'tkazaman. Qani, mana bundoq qilib o'tkazaman. Qanaqa ko'rsatsa bo'ladi? Mana yozuv. Mana shunaqa yozuv, mana shunaqa o'tkazaman-da. Joslama. Mana shunaqa o'tkazaman. Ana shu yerda kimga qo'lim tegsa ana o'sha odamga 360 UC tashlab beramiz. Meni mana bu meni nima desam bo'lar ekan? Bu meni PUBG akkauntimda nimasi, ishqib nimasi? Ha, nimasi. Так, bu yerga bola rasmlar ham tashlab turaman. Поебался, блядь. Ikkita rasm ketdi mana. Ha, bolalar, mana shunga kirib obuna bo'lamiz. Ishondim, hammanglarga xayr. Так, PUBG o'ynaymizmi? Doimsa PUBGga kirmaymiz. Yo'q, yo'q, kirmaymiz. Hammaga xayr, bolalar. Ha, shunaqa bolalar, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar.